Assalomu alaykum. Sizlarni 14 kunlik umra ziyoratimizga taklif etamiz. 14 kunlik umra ziyoratimiz mart oyi uchun, ya'ni Ramazon uchun boshlandi. 14 kunlik umra ziyoratimiz 4 kun Madina shahrida, 10 kun Makka shahrida. 14 kunlik umra ziyoratimiz 3 oyga viza, transport vositalarining gasnitsa, asosiysi ovqatlanish, milliy taomlar. Mana kechki taomlar, ujunlar. Hurmatli obunachilar, bizda asosiysi natija bor. Qanaqa natija deysizlarmi? Marhamat. Ajoyib, sog' bo'lsin. Ukamiz duo qilinglar. Rahmatlar aytsin. Allohdan rahmat. Ishonchli ekan asosiysi, internetdan ko'rib telefon qilyapsiz. Barvali singlim tavsiya qildilar insonni. Telefonda gaplashdik, opajon deb chiroyli gapirdilar. Xursand bo'ldim. O'zim ukam deb haqiqatan opasi bo'laman. Uka, opa-uka bo'lib qoldik. Xudo xolasa bizani ham jo'natasiz. Bizda asosiysi sizlarning ishonchlaringiz. Bizga ishonib, bemalol qo'ng'iroq qilsalaringiz bo'ladi. Tojikiston, O'zbekiston, Rossiya barcha fuqarolar bemalol aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. Kerakli hujjatlar esa faqatgina Zagran pasport. Ekrandagi nomerlarda WhatsApp hamda Telegramlari bor. Bemalol Zagran pasportlaringizni rasmga olib tashlasalaring bo'ldi. Shuni o'zi kifoya. Oyog'ini bizga qo'yib beringlar. 14 kunlik umra ziyoratimiz Ramazon oyi uchun, mart oyi uchun qo'yilgan. Joylarimiz soni juda ham cheklangan. Albatta sizlarni kutib qolamiz. Asosiysi ishonchli. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, sog'lar yaxshimi? Xudo xolisa mana umra safarimiz mart oyiga qo'yilgan, albatta ekrandagi nomerlar chiqib qolgan bo'ladi. Xudo xolisa umra ziyoratimizga ketadigan insonlar mana telefon qilishyapti. Assalomu alaykum, aka. Bilib ichkariga kirasizlar, kirsalar to'g'ri tablo turib qolibdi. Tabloda shunday o'n qo'lga qarab yursalaring, lift bor, lift yonida. Mana Tojikiston fuqarolari ham bor, yaqinroq kelinglar. Boshlovga, qani endi bismillah rohmanir rohim, chiroyli gapiring, qani ha. Internetga chiqaring bularga, oson emas. Tojikiston fuqarolari bizga qarab qo'yib qo'yaman. Bo'ldi, duo qiling. O'g'lingizni albatta o'g'lim. Bola o'zingiz yaxshi kelganday. Degardansizlar. Degarda ham rasmga ko'p ish qilganmiz, degarda ham mana inshaalloh juda ko'p ishlarni qilganmiz. 3 yetim qizlarga ish olganmiz degarda. Keyin mana bitta qizga yordam qilgandim, lekin ular olamdan ko'zini qolishdi. Sizlarni ko'rganmisiz? Ha, qanday sog'lik. Tashakkur. Ana, bolam ko'rgan ekanlar. Ana, bolam ko'rgan, siz ko'rmagan ekansiz. Qo'tay turdiki, chaqirib, sog' bo'lsin, xudo xolasa. Asosiysi shoshilar ekanmiz, mana Tojikistondan kelyapsizlar. Ko'pchilik mana bilmasam bo'ladi. Umra safariga boraman deb niyat qilishyapti, lekin ko'pchilik adashyapti. Xudo xolasa mana boshlag'onda o'zi Tojikiston fuqarolari, Tojikiston pasportlari kelishgan. Hozir registratsiyaga kelgan odamlarimiz bor. Bu tomon ko'rsatib qo'yaman do'stim, mana shuncha odam, xudo xolasa tayyorgarlik ko'rishyapti inshaalloh. Hammani ziyoratdan qabul bo'lsin. Endi 14 kunlik xudo xohlasa 14 kun chiroyli ziyorat qilasan inshaalloh. Madinada, Makkada gastisalarimiz juda yaxshi gastisalar, ovqatlanishlari zo'r, milliy taomlar xudo xohlasa o'zingiz tanlab yoqqan vaqtingiz xudo xohlasa. O'zi qalin qozona mana endi manaqa formada hammasi sizlarga juda ko'p gapdi. Sizga safarlar bilan xudo xohlasa chiqishib oladilar, gaplashib. Mana rozi qo'ygan ko'p kishi bor, Makkada, Madinada milliy boshlar hamma kishi bo'lgan endi ko'pchilik ziyoratga borgan mobodo adashib qolsa deb nomlarni yozib qo'yganlarda milliy boshlar sizlarni qarab yurgan insonlar hammasi. Xudo xolasa hurmatli obunachilar, hozir yana odamlarimiz kelishyapti inshaalloh. Ulardan kutib olamiz. O'zbekiston fuqarolari bilan xudo xolasa rahmat. Sizga ham rahmat bo'ladi, shunchalik ishonib. O'g'lingizga rahmat asosan. Imzolar sog' bo'lsin, sizga ham chiroyli tarzda. Ha, surpriz bo'ldimi? Juda qattiq bo'lgandi. Unda zo'r bo'lgandi, unda hech joyga bormabmanda. Ko'zda yosh bilan eshitdim. Surpriz. Pasportlar tashlashgan. Thank you.
Allah'a çoğalı indirasalar, Rabbisalar inşallah. Bu dua koyun, çörtürge inşallah hemen sizin başlığa, kulağa olmayı. Kaçın mı? Ana lift turu, onu böyle hani parada lift para lift turu. Kaos katta turu sızak. Kabul odaya onu böyle kara bir oluyor ki. Yürüyün. Yürü oraya. Sen seri line değil mi? Bakalım sağ olsun. Kütü olayım. Kare lift turu yapsın ama kütü olayım. Lift gel. Kere lift yonu yedim. Az geliş yaptığında hükümetle avunasal bloğa da inşallah keyingi videolarımız veya hamas ayet tutamız Ramazan ayı başına yaptı bloğa olası indi bugün sizler bloğa olası ultimat yapsan zor yasa olsun bloğa olası bunu dur bir çıralı bu çıralı bir çıralı bundan keyine bloğa olası çıralı bunlar hala hoş doğumlu. Albatta, ko'rishamiz. Hozir bu kundagi paytlarni ko'rsatamiz. Bo'lmasa biz bilan qo'ying. Assalomu alaykum.